Toshkent viloyati hududida jamoat va harakat xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikning barvaqt oldini olish bo'yicha xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Bu yo'nalishdagi ishlarni yanada yaxshilash maqsadida Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti ko'magida Chirchiq shahrida navbatdagi kengaytirilgan profilaktik tadbir tashkil etildi. Dastlab mas'ullar tomonidan yo'riqnoma o'tkazilib, shaxsiy tarkib yo'nalishlar bo'yicha tarqatildi va xizmatga kirishildi. Hujjatlarni tekshirish maqsadida to'xtatilib tekshirilganda haydovchining haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Tadbir davomida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan bir nechta qoidabuzarlik, xususan transport vositalarini me'yoriy hujjatlarsiz boshqarish, ruxsatsiz transportning tusini va unga tegishli bo'lgan dvigatelni o'zgartirish va boshqa shu kabi qoidabuzarliklar sodir etgan haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositalari jarima maydoniga olib borildi. To'xtatgan vaqtimizda transport vositasi mana qayd etish guvohnomasida ko'rsatilgan 490-511-07 raqamli ushbu transport vositasi blok bo'lishi kerak. Lekin biz buni ko'rgan vaqtimizda ushbu blok YHXB organlari ruxsatsiz o'zgartirilganligi va qayta jihoz qilinganligi aniqlandi. Xolisda o'sha tegishli dalillarni rasmiylashtirdik. Avtoulovni qayta jihoz qilinganligi sababli ko'rinib chiqish maqsadida ma'muriy bayonnomani rasmiylashtirdik. Shuningdek, tadbir vaqtida shahar hududidan Spark avtomashinasi o'g'irlanganligi haqida tezkor ma'lumot olinib, barcha kuch vositalar ushbu jarayonga qaratildi. Olib borilgan chora-tadbirlar natijasida mashinani o'g'irlagan shaxs qo'lga olinib, qonuniy chora ko'rish maqsadida Ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Chirchiq shahar Ichki ishlar bo'limi navbatchi qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Spark avtoulovini noma'lum shaxs tomonidan olib qochib ketilgan to'g'risida xabar kelgan. Ushbu holatdan so'ng Chirchiq shahar Ichki ishlar bo'limi tergov-tezkor guruhi voqea joyiga yetib borildi. Tezkor qidiruv tadbirlari amalga oshirilib, Javayir hududida joylashgan mozor, ya'ni mozorning orqa dala maydonidan ushbu avtoulov qarovsiz holda topildi. Fuqaro tomonidan surishtiruv ishlari olib borilayotganda noma'lum shaxs ushbu hududda yurganligi aniqlanib va voqea joyida ushlandi. Surishtiruv jarayonida, ya'ni ushbu shaxs muqaddam 3 marotaba 169 modda, ya'ni o'g'li jinoyati bilan sudlangan, 2003 yilda tug'ilgan ushbu shaxs shu yilning noyabr oyida ozodlikdan mahrum etish jazosidan ozod bo'lib, ozodlikka chiqqan va probatsiya ro'yxatida hozirgi kunda mavjud. Shu kabi profilaktika inspektorlari va post patrul xizmati xodimlari tomonidan jamoat joylari va mahallalarda tinchlik, osoyishtalikni ta'minlash bo'yicha profilaktik suhbatlar o'tkazilib, spirtli ichimliklar ta'sirida hushsiz yotgan fuqaroga birinchi yordam ko'rsatilishi ta'minlandi. Chirchiq shahar 3-chi kichkina oqyada xizmat olib borayotgan vaqtimizda bizga notanish bo'lgan fuqaro yo'l yoqasida yotganligiga ko'zimiz tushdi. Va fuqaroni oldiga bordik. Tekshirgan vaqtimizda mast holdaligi aniqlandi va tez yordamga xabar berdik. Hozirda jamoat xavfsizligini ta'minlash borasidagi ishlar davom ettirilmoqda.